Zebur 56. Munaccat. Şefkat kılgın mana. Ey Xuda, kişiler kılıp meni depsende, gün boyu qiynap, bekla ezmekte. Raqiblerim ziyankeşlik qilishga urinmoqda. Takabbürlüşüp ularning nurg'unlari manga qarshi jangi jidal chiqarmoqda. İşenç qildim sana Xuda, qo'rqqan chig'imda. Va'dlaring bo'lg'ach mening yuragimning cho'nqur qetida. İşenchim bo'lg'ach Xuda, sana azaldinla qo'rqmadim. Nemimi qilala deb inson manga. Burmular ula mening so'zlarimni doimo xiyolları ularning ziyonkashlik qilishdir manga. Ula manga yoshurun holda hujumga chiqmoqda. Tushib mening peyimga, hayotimga qasd qilmoqda. Jazosiz qolarmi ula? Gunohi turibmi shuncha? Ey Xudo, ularni gumron qilg'aysan qahringda. Xotirlab qo'ygansan bu sarsonchiliklarimni, tulumga qochilab qo'ygansan ko'z yoshlarimni, yezib qo'ygansan daftaringga bularni. Düşmanlarım çekiner, iltica qilsam sana, şüphesiz ki men tarafdadursan ey Xudo. Ulug'lar men Xudoni ve onun bana bergan va'dlarini, ulug'lar men egamni ve onun bana aytgan so'zlarini. İşenchim bo'lg'ach Xudo, sana azaldinla qo'rqmadim. Nemimi qilala deb inson manga. Turmusam bo'lmas va'dlarimda. Ey Xudo, suni men şuna şükür qurbanlıklarımni sana. Çünkü meni qutqizib qolding o'limdan, saqlading ham putlarimni putlashib ketishdan. Maqsading meni aman yursin deb oldingda, mangsun deb ham hayotlik nurungda.